2024 yil 13-14 may kunlari Samarqand shahrida xotin-qizlarning iqtisodiy, ijtimoiy va siyosiy huquq hamda imkoniyatlarini kengaytirish masalalariga mintaqaviy yondashuv mavzusida Osiyo xotin-qizlar forumi bo'lib o'tadi. Forumda Sharqiy Osiyo, Janubiy Sharqiy Osiyo, Janubiy Osiyo va Markaziy Osiyo mamlakatlari vakillari ishtirok etadi. Forumning 10 sessiyasida xotin-qizlarning fan, ta'lim va innovatsion faoliyatdagi ishtiroki, raqamli texnologiyalardan foydalanishi, ayollarning iqtisodiy imkoniyatlarini kengaytirish orqali kambag'allikni kamaytirish masalalari muhokama qilinadi. Yanada ko'proq ma'lumotlarni bilish uchun sahifalarimizga a'zo bo'lishni unutmang.